Ey espas. Baxtgacha ukam oldimga. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima qilib yuribsan? Otimni odamlarni yoqdan bu yoqqa olib borib yuribman. Oting zo'r ekan, otingni laqabi nima? Ha, qora ko'z Majnun. Va oti ham zo'r ekan. Mani ham olib borib qo'yasanmi? O'tiring. Boradigan oxirgi joying qayerda o'zi? Borsangiz bilasiz. Yuring. Qani yurchi, olib borchi mani o'sha joyga ketdi. Yomon tez yugurar ekansan, ko'rasan ha? Otim zo'rda. Ha, oting qani? Otim tashqarida qoldi, bu yoqqa kirmaydi-ku. Ha, qani qayerda oxirgi manzil? Qani ko'rsatchi. Mana aka oxirgi manzil. Ya astag'firulloh. Qabristonga olib keldingmi? Aka, hammamizni boradigan oxirgi manzilimiz chetku. Shundoq degan. Aka, otim yolg'iz qoldi, qora ko'z Majnun. Men tez oldiga borishim kerak. Xayr. Bora qol. Rahmatiga olgan bo'lsin. Telbalarga ta'zim qiling. 100 ta donishmand aytolmagan haqiqatni bitta telba aytadi deb to'g'ri aytishgan ekan. Hammamiz keladigan joyimiz shu.